Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlar. Nihoyat 11 avgust Binamarka qatordan boshlaydigan bo'lyapmiz. Xohlasa yangilar kelgan bo'lsa, sizlar uchun nasib, yangi narxlar bo'ladi. Sherzod Abzor TikTok, Instagramga obuna bo'lasizlar. Sizlar uchun yangi Binamarkalardan tanishtirishga harakat qilamiz, ketdik jigarlar. Xo'p, nima-nimalar bor dedi? Nersimiz bor, 96-yil. Probey 450.000, 90'lik, 950'lik, 27. Valla narx kimden aka naka? Ne iş buldu yapsın? 8.000. Honda Accord. Ya Honda Accord nasıl? Honda Elysion Prestige God 2007, 245.000, 13.500. Honda. Toyota Yaris. Biri beşli. Bir çekeden kuru uranız. Toyota Yaris egesi yok. Rahmetli yine bir de Toyota Yaris. Bu yan Yaris mi daha? 2008 eken. 1.8 metre. Ne şimdi böyle yaptı? 10.000 eken. Toyota Yaris. Kreskes taza mı yaba mı? Karolla eken ki. 10.000 dolar ekan. BMW egasi kelmagan, Nissan yo'q, egasi hali ertalabdan amakimiz o'tgan safar ham olib keldi, hali sotmoqdi. Nersimiz bor mana bu yerda. Nechun bo'lyapti ekan og'a bular? Sizdanmidi? Assalomu alaykum. Og'a yaxshimisiz? Salomat. Charchamaysizmi? Nech pul deyapsizmi toyda? 14. 14. Nechisi edi bu? Neçisi idi deyim ben? Silindir 6. 6 silindir. Monitörler koydur gansız. Kanday koyulgen bu şimdi. Zor çıktı. Salonları akurat ne tuttu. Abim kibiras mı ya? Abim var mı? Abim az kültürü. He, sıroştu. Nakt geç, trigem siz tanıyız. 14'den ötesi mi ya buluşu mu? Nömeriz de etalası mı? Nömeriz de ospistik ana ola boydan yine? 90'lık. Bu başka ha? 90'lık. 016. 016. 83, 83. Bu 212 midir şimdi? Ne diyelimiz? 220. 220. Kreskes koza ha? Ya bar mı? Kreskes sırt kılın. Hafsı cid mi gene? Ben şu cahiz orada dostlar. Kora babır zor da rey. Az yakalım bu nasıl? Hakkı 14 milyardı. Kiriştiriz ilerken. Benzin kança harcat bu yüzüge? 10-10 bitti. 10-10 bitti. Bassa yana anaka spot rejimler yan bora bunu? 12'te geçecek. 12'te geçecek. Bu yam sizde? Evet. Aleykin BMW organımızda rasa işkibazlar sorup gitti. BMW'nin ho bu 528 tarihi mi neydi? 530. 530 tarihi. BMW aleykin benden sonra gelirler. Aka agar narxini chiroyli qilib bersa, buni ham qo'yib ketamiz. Nech pul qilib beryapsiz buni aka? 21. 21 ming. Mana shu yerda petnos bormi deyman de? Kapot bilan kirilo. Kapot kiriloda. Sizga o'tmagan. Bunga ham boya telefon nomerini yozamizmi? Balonlari xarajat yo'q. 90'lik 006 016 016 83 83. Bu nechchi motor shunda? 3 litrli. 3 litrli. Benzin ha? Bunda harcayacak kaç yüzüge? 12 de atrafında. Kapot kırılığı da bu arada yaptı ki. Atak koyan cahaya kudan kalırsa fazla yok şey yaptı. Şimdi üstü de kor alır orasılar. Lükler yani işte tuttu maşinlarımızı. Salon indi. BGV salon. Ben bittiğim şalkaları kolonkaları var eken. Zor. Da otur ben koreyini kan cigarlar. Ulan mazzak o. Rul almışken ha? Rul almışken. Salonda karayla cigerler var. Şimdi tınlık. Kocalar hem top taza turup diyor dostlar. Hop ya da. Rejim özgürtür edigen cahilere. Skors ve ana bu ne dedi? Rüştüklerimiz hem özümüzde rüştüm geldim. Ben bu. Pedagrifleri bu. Stop startı zavat böyle yaptı. 2008 20 bin. Probeye kanca bugün eke bunu? Probeye 340. 340 bin. Ben bu nasıl zorlamasın iken deyken ha bardağı iken. Kolda barf gibi oraya iken de. Ben bu ortağı olamıyor. Şimdi ne kadar öyle yapmak iken. Ben bunu bastıramayın ki bu tarafa açılıyor. Bir de telefon koyduğun cöyleri yine.
karo çıkar için nasıl var. Maşinamız avtomat, reçeklerini biz BMW cüle boflop koyuyken. Tarpetkelerin çöt kişilerinin kanalıyor. İyi ben bitti monitör. Bu monitör, ne var video bir de kursatalım mı? Ha bu monitör ne var ki? Monitör mü? Hmm. Prosto monitör ha? Maşinanın uzun anı kadar mı? Haa. İyi disk okuydu. Zor, çan çöt kişilerinin ben bitti. Prekrütür. Ana benim ben işler ortaklar. Bagaj mı o ha? Bagaj. Uzdan. İyi bir ada. Bak o ili grup kelara bilen. BMW 530 talik. Mana o'rta. Katta bagaj. Bem malol yuklab ketaversa zapaskalarimiz bor. Vremenniy zapaska, lekin orqalarimiz umuman buzilmagan. Bu ham naqdga sotiladi. 21 ming do'stlar, kelishadigan. Ikkita pochkaga berib olasizmi? Ikkita pochka bersa gaplashamiz. Ustida gaplashib olasizlar ekan do'stlar. Maşın, lekin çötki gap yok. Bunlar telefonlaşasılar ağa bilen, yani paydarovka korasılar, benim rengi tutup kaptı. Pazar izbesin ağa. Mabette yanette mersimiz var iken, hop. Arkadaş mı oldu? Brad, assalamu aleyküm. Hiç buldu yapsın. 13 bin? 210 mıydı bu? 211. 203 modelimiz. Ha, mana shu sidinkasini ko'p mashinalarga qo'yibdi ekanda. Vasetdilar ekanda tushar ekan. Necha ming yurgan aka? 215 ming. Abmen degan joylar, variant degan joylar qanday bo'ladi? Endi naqdga sotamizmi? Kraskasichi. Paketda bor edi. Shaqa chiqayapti, bitta bor edi. Sport. 3 litrli sport rejim. Nechta endi bu yuziga qancha xarajat? Benzindan juda ko'pchilik so'rayapti bizda. Xarajat qanaqa? Onu çöntürü kursadı. Tabloda kursatı tuttu. 13 litre, 14 litre. Şimdi bassaların bence ortalar. Yani 15-16 temizse gerek. Yani bu maşınlar, biraslar, motoru, üçlü motor. Şunda kraskasını etti bitti bar dediyiz. Yeli netçi de özellikle bunu? 2006. Balonlar, ortaklar yenge. Haracatlı meşler. Diskeler uzun, Zavatsköy diskeleri bile turup tümünü. Bunu minselerin malibu pıhı bu kolay dostlar. Qarayda mashina turishi. Shunda nu qoraga ham yaqin ekan, xamilyon qanday qadir baqlajonga ham o'xshab ketyapti, shunaqa xamilyon svet ekan. Nomeringiz necha aka aytib ketaylik? 90. 90lik? 003. 70 74. Akamga aloqa chiqasizlar do'stlar. Mashina xudosa, motor-motorlar qancha yurgan, anaqa qilinganmi, nima? Yo'q. Toshing mashina motorini ko'rsataylik. Mana 3 litrlik V6 motor. Ne bir akümülatör oldu da tırptı. İçileri yani top tozu tırptı motor da ortalar. Parayı bir şunda kaç ayda ki bunu? 215 bin. 215 bin yani yürgen. Ben bu joylardan görüşlerim mümkün. Eğer udarıya gelmezse bu joylarda bilesler ustalar zavut ile kirtiramaydı. Udar kutlar yemeyken prosto ette bette çaka çıka joyları var. Haklısa da eken bana yaklaşasılar. Telefonla aşıp bağlanı olasın. O akırı günler kaç ayda takar yani? 12 bosa. 12 bosa kilo uriler ortalar. Mers, BMW ham bormi sizda? BMW yo'q. Jigarlar, aka mana pultda boshqaryapti, oynalar o'zi pult bilan ochib yopiladi. Yuk ham ishlaydimi shunda? Mana lekin boshqaryapti. Mana qanday lekin yopiladi. Mana aka mana pultda boshqaryapti. Oynalar polni yopildi mana. Lyuk, oyna hammasi o'rnatilgan ekan. Gap bu shunchaki emas. Mana yana ochib yopiladi. Xohlagan pozitsiyada qo'yib qo'yaveramiz. Ha, birdaniga 4 ta ochiladi, 4 ta yopiladi, ha? 4 ta emas. Gap yo'q. Aloqa chiqasizlar, hurmatli obunachilar, bratka. Sport rejimi 203 modelimiz, mana 300 talik, ya'ni 3li motor. Hurmatli obunachilar, alaykum menga BMW dan bo'lsa oling deb komment yozayotgan, telefon qilib aytayotgan akalar uchun mana BMW yana chiqdi. Y34 modelimiz 94-yil. Aka bitta eshigida yo krilosida qatidar pitmasi bor deb turibdi. O'zingizlar ustida ko'rib olaverasizlar. Telefon nomeringiz mana bu mog'a? 99lik 463 47 47 akan nomeri. Xo'p, motorimiz nechtalik? Gazini bosingchami? Ovozni qaranglar. 1.8 deysizmi? Bitta bosing. Xo'p, salon o'rtoqlar, ko'rishlaringiz mumkin, korjinning o'rtalari materialdan terlatmaydigan, magnetofonni ham pioner udarini qo'ydi ekan. Tomlari alikantara tom, pioner kolonkalar bilan.
Hop, neç buldu kıbı arası oğa ahırını? Ahırı 6300 kıbı arası. Taza 6000 kıbı arası mı? Dokalası. Ne açtırın ya? Telefon kılası. Ömür bayağı ömür. 99'daki alaka çıkarsınlar ortaklar. Telefon kısaların 6000 dolar en arzon joylardan narxlar tushib ketdi mana. BMW 530 ya'ni E34 modelimiz. Kimga qiziq bo'lsa, o'sha nomerlarga aloqa chiqib, gaplashib olaverasizlar do'stlar. Balonlarni ham yangicha diska bo'lgan. Navbatdagi avtomashinamiz, hurmatli obunachilar, Nissan T-da 2007 yil 218300 km yurgan 99'lik 860 45 33 telefon nomer. Netçi motor aka bu? 1.6 Japon Nissan motor endi bular ha? Yopilib qoldi. Biz ochib yoramiz. Kraska qayerlarda bor edi aka? Ketno bor, bu yoq yoq. Oldi orqa qayerida? Mana. Kirilda, orqa kirilda bor. Oldi orqa kirilda bor. Tanirovga ruxsatlari? 10 oy. 10 oy bor. Oldilar ham, aylanasiga hamma joyi bor. Avtomat korobka mashinamiz. Alpine degan magnetofonlar qo'ygan ekan. Sinyalarimiz mana yonlari ko'rsa, o'rtasi materialdan bo'lgan ekan. I barlari ham bor ekan, xullas. Qo'l suyanib ketishga orqalari ham anchagina katta ekan mashinamiz. Avtomat korobka, xullas. Kimga qiziq bo'lsa, aka nomerini aytib ketamiz, telefonlashib bog'lanib olasizlar. Mana orqa holati. Bagajlari ham bor, shu Sparkdan ancha katta. Narxi qanaqa bo'lyapti aka buni? Narxi nechta deb turibsiz? 8000 deyapti. 8000 o'tasizmi? Kelishib beramiz. Abmen degan variant degan joylarchi? Pullar. Ha, shtiriga bo'lsa kelishamiz. Adresimiz qayerdan aka? Mana shu yerda qirilgan joy bor ekan. Chilonzorda mashinasi. Nu vakuumda chiqarsalaring chotki bilinmay ketadi. Lekin kraska tegmagan. Endi etta-betta lekin kraskasi yana bor deb turibdi aka. Ketdik, pastdan deyman. Motorimiz 1.6 motor, propanda, ha aka? Propanda. Shunda bir zapravka bilan qancha yuryapti aka bu? 500 km. 500 yurar ekan. Ha, zapchasidan qanday bo'lyapti? Qayerdan topamiz bu zapchasini? Faqatskida. Liboy zapchasi bor? Ha, bor. Tamam. Xullas zapchasidan o'ylanmasalaring bo'ladi o'rtoqlar. Juda bo'lmasa, agar degan joyiga, shunda Qozog'istonga chiqib kelasizlar, hammasi topiladi. Telefon nomerini aytamiz, 99860 4533 ga aloqa chiqamiz. Qiziqqanlar akaga aloqa chiqib, telefonlashib olasizlar jigarlar. Jack M411 o'rindiqli aka 21 ming bo'lsa berib yuboraman deb turibdi. Mana nomerni yozsak bo'ladimi? 90lik 007 51 41. Ya 95 degan jigarlar buni. Chotda quyosh yaltiratib 95 007 51 41 akan nomeri. Balonlardan harajati yo'q, 11 o'rindiqli, salonlari ham top-toza turibdi mana. Kimdir respace ga qatnayman desalaring? Ha, metan ham qo'yib qo'ygansizlar. Metan zapravkaga qaramayman. Nechta bilan yuradi aka bu? Nech metrlik? 110 tarafga qiladi benzinda. Aha. Tagida balonlar yangi. Damaskga o'xshab qo'yilganda bular ha? Shunday tagida. Mana tagida 65 litrlimi gazi? 80 talik. Ya'ni M4 Refine degan joydan ekan xullas. Xullas boyagi nomerga aloqa chiqsa 95 likka akalar 21 ming deb turibdi. Ya'ni 11 o'rindiqli Jack M4. Bu yangisi. Mana ilonni poliklar qildirgansizlar-da. Chiqullar ham qildirganman deyapti, lekin zavodskoy turibdi aka chiqullar. Adresimiz qayerdan aka? Adresimiz qayerdan? Toshkent. Toshkent shahardanmi yo viloyatdanmi? 10-ku nomeri. Olmaliqdan deng aka, shuni adresini aytib kelsak, to'g'ri xonaga boraveradi. Bu aka aytayotganing yo'q, aydan so'rab ketdi. Aka balonlarni aytdi. Xullas Olmaliqqa borib topamiz aka sizni. Bemalol kelaverasizlar. Endi chunki bizani hamma joydan kuzatadida, Xorazm, Qashqadaryo, Surxondaryo. Akam Olmaliqdan telefonlashasizlarda bog'lanib olasizlar. 21 million o'tasizmi 1-2 so'm aka? Xayriga o'tamiz. Xayriga sunnatiga o'tasiz. O'sha nomerga aloqa chiqasizlar jigarlar. Bu yonginasida mana oqni yonida o'rtoqlar M3 modelimiz ham turibdi. Ya'ni Jack Sunray, Sunray emas bu. Buni qancha deyapsiz? 20 ming deyapsiz. Undan kamichi 20 mingdan. 1-2 so'm o'tamiz. Sunnatiga o'tamiz demak. Xo'p, yili 2000 23 ha bu yer. 2023 6.5 ming. 6.5 ming prodak. Ha, polnista full gaz, shunga hamma narsa qo'yilgan, polnikatlar. Bu motori nechchi ekan aka? Bu M18. Balonlaridan harajati yo'q, sakadiska deykan mashinamiz. Aka 20 mingdan 1-2 so'm, ya'ni sunnatiga o'taman deb turibdi. Polik, dinonim poliklar qilingan. Poliklar
shunga qilingan. Buni yana shunga ham qildirdingizmi aka? Shunga. Eshiklardan boshqa. Bu mashinamiz adres qayerda? Toshkent shahar. Bu Toshkent shahardan do'stlar. Mana bu fortichkamda yangi ochiladi shunda. Zo'r. Mashinamiz Sergelidan ekan. Akaga aloqa chiqasizlar. 1.8 lik motor, M3 jack avtomashinamiz. Telefon nomeringizni aytib o'ring akam. 33 lik kod bilan 927. 927? 27 82. 27 82 ha aka. Bemalol telefonlar ishlaymi mumkin? Kraskalar radnoy aka. Mana shu jack M3 avtomashinamiz. Xarajati yo'q edi. Gaz qo'ydingizmi? Gazi ham bor. Telefonlashib ustida akam bilan gaplashib olasizlar jigarlar. Dongfeng firmasiniki, gibrid motor o'rtoqlar. Aka faqat bamperida nasi bor deb turibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Seulus degan modelimiz bitta benzin zapravka bilan to'kda ham yuradi. 900 km-gacha yurar ekan. Shunda motor necha bo'lyapti bu aka? 1.5 turbo i elektrikli motor. Ha, 1.5 turbo motor ham ochib o'ring shuni. 1.5 turbo motor hamda elektromotor, ya'ni to'kda ham o'zini-o'zi zarar oladigan joyidan do'stlar mana. Bitta benzinni to'ldirasizlarda, shu bilan bu 80 ga yuradimi yo'qmi? Yo'q, 92 kami. 92 benzin quyishlari kerak. 1000 km-gacha yurar ekan xullas. Narxi qanaqa edi aka? 25 ming. Kami? Kami ozmas. Ozmas o'tamiz. Yana 5 ming dollar, 2023 mi? Ha. 23 360 kameralari bor. Bor, hamma narsasi. Sidenalar qiziydi, soviydi. Pilotlari ham bor. Sidena qizib, soviydi. Mana yonlarini ham juda ideal ishlagan ekan. Bu Koreys do'stlarimiz, Xitoy do'stlarimiz bali ekan. Barda qaranglar, rosa katta. Mana lipti aka yopayapti. Xudo xolasa olmoqchi bo'lib turibdi akalar mancha. Agarda bu kishilar olmaydigan bo'lsa, telefon qilib ko'raverasizlar. Akaning nomerlarini yozib o'tamiz. Dongfeng Seulus degan modelimiz. Madiyan Xitoy aka Namangandan. Telefon nomerimiz necha aka? 99. 99lik 977 95 67. 67. Polirovka qilib olasizlar, ketadi. Ha. Salonni ko'rishlaring mumkin o'rtoqlar. Mana bu samolyot sidinkasiga o'xshab, mana bular ham ko'tarilar ekan-a? Ha, ataman. Oyoqni ko'taradi. Atamankalar bor. Ha, atamanka deydimi uni? Mana bu oynalarimiz ham nima deydi? Orqani chirog'ini kamaytirib beradigan joyida. Yo'q, ay, baxlomni ko'rishlaring mumkin. Juda idealni sastayanada. Yo, taksi qilib yurishi. Mana o'shani chiqdi. Shunday Yandex'ga kirib, nimadagi yursalaringan bo'lar ekan, gibrid. Oti nima edi? Biznes klassda yursalaring bo'ladi, demak. Rulda hamma yog'i boshqariladigan joylari bor. Mana bu yerda ham. Endi kofe qo'yishga bespirovodli zaryadchik. Hamma yog'i bor ekan. Xullas bar, juda katta bar. Mana bu rejimlarni o'zgartiradigan joyi. Sidinamiz qizdiradi, sovutadi. Rullarda ham abagriflari bor, mana muzlatadigan. Airbag yonlari bilan. Xullas aloqaga chiqib gaplashib olasizlar. 25 ming dollar gibrid motor. Dongfeng firmasiniki. Agarda sotilib qolmasa bugun nasib bo'lsa, balonlarni almashtirib olasizlar qishga borib. Diskalari radlar. Hurmatli obunachilar, Inamarka qatoridan davom etyapmiz. Sergeli mashina bozoridan Mercedes Vito avtomashinamiz aka Samarqanddan 2015-yil 431 ming yurgan, narxi 20500 dollar ekan. Xo'p, telefon nomerlarini aytib o'tamiz, mana yozilgan bo'lsa. 99lik 609 0908. Kraskasi top toza. Balonlaridan xarajati yo'q. 8 mestali, ya'ni lyuks varianti mana. 3ta, 5ta, 6, 7, 8 ta shopur bilan. Bemalol B toifa bilan ham haydavoramiz. Ya'ni pravani ahamiyati yo'q. Demokor qovriklari bilan chixollar taxlangan mexanika korobka. Oldi holatlari o'zini rabnoy Audi sistemalari, videoregistratorlarigacha bor. Merslar endi tomi hammasiniki mana shu qora materialdan bo'ladi. Chunki mashinamiz Mers, bilasizlar, Merslar mana shunaqa. Xohlovchilar 109 CDI degan motor turibdi ekan. Orqa eshiklari ham ochiladi mana. Xolasining kattagina bagajlari bor. Bemalol yuklarni solib, gazini bosaverasizlar. 20500 dollar. Kelishamizmi aka? 20500 dan kelishamiz, ya'ni narigi tarafda eshik, orqasida eshik bor, shu.
telefon numara o'sha laboydagi aka. Bu yerda akkumulyator turadimi? Yo'q, akkumulyator. Bu anaqa, xullas sandiqcha ekan. Aloqa chiqib gaplashib olasizlar, kimga kerak bo'lsa, hozir to'ylarda Toshkentda rasam moda bo'lyapti mana shu mashinamiz. Hurmatli obunachilar, Hyundai Elantra avtomashinamiz 2021 12 000 gina probeg, kraskasi top toza, narxi qanaqa edi? 21.500 dollar. Kelishamiz aka. Kelishamiz. Bu brandrovinli plenkalarni tortilganga o'xshaydi-ku. Yaxshi. 12 000 gina probeg, hurmatli obunachilar. 99151 15 ga aloqa chiqamiz. Balonlari yangi, xarajat qilmaysizlar. Ha, salonlari ochiq ekan, mana ko'rsatib o'tamiz. Juda komfort ishlangan. Mana ichki holatlari. Sidina chuqurlarni ham udoridan qo'yibdi aka. Xohlasalaring telefonlashib bog'lanasizlar. 360 kameralari, bespirovodli zaryadchik, klimat, kruz kontrol hamma yog'i bor. Sidinalarimiz ham isiydigan edi. Kimga qiziq bo'lsa, aka motor necha edi bu? 1.6. 1.6. Turbo atmosfera nima deydi buni? Yo'q. Prostoy motormi? Mana Elantra orqa holati, bu yerdan kirayotgan bo'lsalaring ochiladi, aka pultda bosib boshqaring. Ivi registrator kameralari. Yujni Koreyani mashinasi do'stlar. Menimcha zapaskalar ham hali tushmagan bo'lsa kerak. Katta ochilar ekan bu. Mana yetdi ekan. Zapaska yangi mana. Bemalol qo'yib haydavorasizlar, zapaskani ham to'xlar bitdi-butun. Kraskasi top-toza. Kimga qiziq bo'lsa, aka nomerlari o'sha, telefonlashasizlarda bog'lanib olasizlar. Honda Elantra mana figuralari ham juda dahshat chiqargan. 99151 15 15. Hurmatli obunachilar, 100iga 6.5 litr benzin yoqar ekan. Necha quyamiz? 80 ga yuradimi yo'qmi? 80 ga ham yuraver ekan. Juda ekanamishli, xichamgina mashina mana Hyundai avtomashinamiz. 6.5 7. Endi shahar ichi menimcha 9 talar yoqsin kerak, 8 9. Shahar ichida 6.5 ta. Shahar ichida 4 ta. Daliga 4 ta yoqadi. Yek qoy. Tiko ekan, juda. Xullas, olasizlar, minib ko'rasizlar. Agarda shunaqangi yoqmasa, aka bilan gaplashib olasizlar jigarlar. Hurmatli obunachilar, YQi degan 260 modelimiz, elektromobil. Narxi 36 000, 1-2 metr beramiz deb turibdi aka. 5 probeg 2024 elektromobil. 620 km yuradi bir zapravka bilan. 99110 7333 ga aloqa chiqasizlar. Balonlari ham hali yangi mashina. Umuman nima deydi? Hech narsa qilmaysizlar, faqat gazini bosib minaverasizlar. Qo'l atpichetkalari bor, hamma yashaydi. Salon polni kojinni. Mana bu gilamlarni ham o'zi ham originalni qo'ygan bo'lar endi. Molodets, mana ichkarilarini qarang. Tinnoq mashina, ikkitadan luk, ya'ni hozir nar tarafdan o'tib oldilarini ham ko'rsatamiz. YQi 260 modelimiz. Xitoyda zburka bo'lgani. Mana ichini ham bitta ko'rsataman sizlarga, maza qilinglar bitta. Mercedes Benz. Mana salonni qaranglar, deflektorlar qo'yib qo'yganlar. Gap bo'lishini, sensor, panorama. Tomlarimiz panorama. Xullas, bular qizdiradi, sovutadi, amersasi bor. Mana bu yerda sensorlari bor o'rtoqlar, manday qilib bemalol o'tkizsalar mana qo'lda bu yerdan qilaverasizlar, kompyuterlarga o'xshatib. Xullas, klimat kontrol, kurs kontrol, stop start, hamma yog'i bor. 36 000 dan o'tamizmi aka? 36 000 dan o'tiladigan joyi bor. Telefon nomeri o'sha laboydagi aloqa chiqib o'rasizlar. Yangi mashina, kimga qiziq bo'lsa, akaga aloqa chiqib gaplashib olasizlar. Elektromobil narxlari bilan turibdi mana. 17.5 ming dollarga Monza 1.5 motor o'rtoqlar, atmosfera bu. Atmosfera. 10 000 gina probeg 2023 90lik 933-33 ga aloqa chiqamiz ekan. 99757-0005 ham bor ekan. Kraskasi qanday yo'g'i? Top toza. Top toza mashina. Salonlarni bitta ko'rsatib o'ramiz, jigarlar. Monzadan izlab yurgan do'stlarimizga Sergeli mashina bozordan 11 avgust sanasidan olyapmiz. 109 000 yurgan. Bespirovodli zaryadnik, monitor. Endi Monzani ismini bilasizlar mana shu holatda. Kimga qiziq bo'lsa, akalarga aloqa chiqasizlarda, telefonlashib, bog'lanib olaverasizlar. Hamma joyi joy-joyida turibdi mashinamiz. Xitoyda chiqqan avtomashinamiz. Yuklari ham bor ekan. Bu variant abnen degan joylar qanaqa ekan? Hafta kredit chiqaveradimi? Faqat hafta kredit chiqmaydi. Yo, Gentra Cobalt'lar bo'lsa abnen ham qilaveramizmi mobodo? Ustini kelishib ketsak. Gentra Cobalt mashinalaring bo'lsa, abnen ham bo'ladigan joydan do'stlar. Monza. Mana, turishini qaranglar do'stlar. Polnofum. Aloqa chiqib olasizlar do'stlar.